bugun barchaning diqqat e'tibori dalalarda yetishtirilgan oq oltinni kuzning yog'in sochinli kunlariga qoldirmay yig'ib terib olishga qaratilmoqda dehqonlarimiz dalalarda to'plangan mo'l hosilni tez suratlarda terib olish maqsadida fidoilik bilan ish olib bormoqdilar. ularga ko'mak berish maqsadida o'zbekiston yoshlar ittifoqi tashkiloti tomonidan tashkil qilingan fidoi yoshlar atriyada a'zolari ham paxta yig'im terimida o'z faolligini ko'rsatdilar diyorimizda oltin kuz fasli boshlandi azal azaldan ushbu davr pishiqchilik mol hosilni yig'ish va sarflangan mehnat samarasini ko'rish mavsumi hisoblanadi ushbu faslda rizq ro'zimiz va oq oltinimiz bo'lgan paxtani terish ishlariga kirishiladi demak yil bo'yi fermer va dehqonlarimizning tinimsiz mehnatlaridan yetilgan hosilni yig'ishtiradigan payt keldi jannatmakon diyorimizning mehnatkash bobo dehqonlari mirishkor bog'bonlari serg'ayrat fermerlarimiz va qishloqlarimizdagi tinim bilmas barcha mehnat lar bugun yig'im terim mavsumiga jiddiy kirishmoqda xususan ellikqala tumani guldursun ovuli fuqarolar yig'ini hududidagi qumbosgan cho'lqivori fermer xo'jaligida ham yig'im terim mavsumi fidoyi yoshlar otryadi bilan birgalikda uyushqoqlik bilan karantin qoidalariga amal qilgan holda olib borilmoqda fermer xo'jaligiga qarashli paxta dalalarida barq urib ochgan paxtaning 1 kilogrammini ham nes nobut qilmaslik uchun bugun fermer xo'jaligida o'zbekiston respublikasi yoshlar ishlari agentligi o'zbekiston yoshlar ittifoqi qala tumani kengashi hamda mahalla va oilani qo'llab quvvatlash bo'limi bilan hamkorlikda fidoyi yoshlar otryadiga biriktirilgan yoshlar o'rtasida ilg'or terimchi loyihasi doirasida musobaqa o'tkazildi darvoqe milliy boyligimiz paxta yig'im terimi ishlari qizg'in ketayotgan ayni pallada fermer xo'jaligining yukini yengil qilish ularga moddiy va ma'naviy ko'mak berish maqsadida daxldorlik hissi bilan yashayotgan fidoyi yoshlar otryadiga biriktirilgan yoshlarimiz ham ushbu fermer xo'jaligida imkoniyat doirasida o'zlarining yordamlarini ayamayotirlar shu sababli bugun ilg'or terimchi loyihasida faol ishtirok qilib qimmatbaho sovg'alarga ega bo'ldilar fidoyi yoshlar otryadida yig'im terimga qatnashib birinchi o'rinni egalladim kuniga bir yuz ellik bir yuz oltmish kilo paxta teramiz mana shu hosillarimizni tez nobud qilmay yig'ib olib terishni hammangizdan tilab qolaman hammaga sog'lik tilayman tadbirda ishtirok qilgan o'zbekiston respublikasi yoshlar ishlari agentligi qala tuman bo'limi boshlig'i ozoda ro'zimova va o'zbekiston yoshlar ittifoqi qala tuman kengashi raisi alisher xudoyberganovlar hozir har bir fermer xo'jaligida hosilni nes nobut qilmay bo's butun yig'ish uchun har daqiqani g'animat bilish darkor chunki paxta rizq ro'zimiz serquyosh o'lkamizda paxta yetishtirilishi ham ulug' ne'matdir egnimizdagi kiyim bosh kundalik hayotimizda foydalanayotgan zarur buyumlar ham aynan paxta ishlanadi o'zining shu muqaddas vatanning farovonligi uchun daxldor va mas'ul deb biladigan har bir fuqaro paxta va boshqa hosillarning yig'im termi savobli ish ekanini nafaqat yaxshi anglaydi balki shunga munosib ulushini qo'shadi shuning uchun biz yoshlar paxtaning har bir tolasini terib olish uchun uyushqoqlik bilan harakat qilishimiz lozimligi alohida ta'kidlab o'tdilar tumanimizda guldursun oul fuqarolar yig'inida joylashgan qumbosqon cho'lqivori fermer xo'jaligida yoshlar otryadda tuzilgan terimchilar o'rtasida ilg'or terimchi ko'rik tanlovi o'tkazildi bu ko'rik tanlov orqali fidoyi yoshlar otriyadi a'zolari paxta yig'im terimini An, sifatli isrof qilmasdan terib olishlariga o'z hissalarini qo'shishdi va g'oliblar esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi bir so'z bilan aytganda esa bu kabi loyihalarni tashkil qilish orqali ishsiz va uyushmagan yoshlar faolligi oshadi hamda oilasiga qo'shimcha daromad bo'lishida muhim o'rin tutadi zero bugun barchamiz uyushqoqlik bilan dalalarimizdagi oq oltinlarimizni yog'in sochinli kunlarga qoldirmasdan terib olishda o'z hissamizni qo'shishimiz lozim